Ma'lumki, vaqtning asosiy o'lchovi kecha va kunduzdir. U ikkisi odamlar umrlarini solih va ezgu amallar bilan o'tkazishi, Alloh taologa shukr qilishlari uchun tinimsiz aylanib turadi. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va huvallazi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura." Sadaqallohu al-azim. U eslatma olmoqchi yoki shukr qilmoqchi bo'lgan kishilar uchun kecha va kunduzni bir-biriga o'rinbosar qilib qo'ygan zotdir deb Qur'onda Alloh taolo bayon qiladi. Malik bin Dinar bu oyatni tafsirda aytgan ekanlarki, kecha va kunduz ikki sandiqdir. Unga nima solganingizga e'tibor bering. Tasavvur qiling, yotayotibsiz, yoningizda bir sandiq bo'sh turibdi. Lekin shu bo'sh turgan sandiqni siz imkon qadar to'ldirish imkoniyatingiz bor. Dunyo bor. Qanaqa dunyo u? Savob dunyosi bor. Demak, kechasi ibodat qilib o'tqizsangiz, demak, qaysidir ma'noda sandiqqa savob solyapsiz. Oxirat uchun olib ketadigan. U ko'rinmas u. Ko'rinmaydi. Uni ko'rib maza ham qilmaysiz. Ko'rinsa-da. Chunki oxirat uchun. Tahajjud namoz o'qisangiz, ertalab tursangiz sizga birov pul bermaydi. Qur'on tilovat qilib chiqsangiz, ertalab turib, aka ko'zingiz qizarib ketibdi, Qur'on o'qib chiqib tursiz, bir ishingizni birov amallab bermaydi. Bu kechadagi ibodatlar hammasi oxirat uchun oziqa. Ana endi kunduz uchun uyg'onganingizdan keyin tasavvur qiling, yana sizda bir o'shanaqa sandiq. Bo'sh. O'sha sandiqni siz bu dunyoda xayrli amallar bilan, solih amallar bilan to'ldirish imkoniyatingiz bor. Har kuni sizga ana shunaqa sandiq berib turiladi. Endi bu ulug' zot aytayaptilarki, sandiqlarga bir qaranglar, nima soldinglar? Nima solib ketyapsizlar dunyoda oxirat uchun? Dunyo sandig'ini to'ldiryapsizlarmi, oxirat sandig'inimi deb bu oyatga tafsir bergan ekan. Ustozimiz Muhammad Ratib Nablusi ushbu oyatni quyidagicha tafsir qilgan ekanlar. Alloh taolo kecha va kunduzni yaratdi bandasiga. Kechasi qilolmagan ibodatini kunduz qilishga, kunduzi qilolmagan ibodatini kechasi qilishga imkoniyat bu dedilar. Qarang, haqiqat bu. Kunduzi bir nimadir sabab bo'lib namozingiz qazo bo'ldi. Kunduzi nimadir bo'ldi, analiz bekor bo'ldi, qila olmadingiz. Kechasida Alloh sizga imkoniyat beradi. Turib, o'sha namozlaringizni qazosini qilib olishingiz mumkin. Qur'on o'qolmagan bo'lsangiz, kechasi turib Qur'on o'qishingiz mumkin. Zikr qilolmagan bo'lsangiz, kechasi turib zikr qilishingiz mumkin. Endi siz odatlangansiz kechasi tahajjud o'qishga. Deylik, bir kun uxlab qoldingiz, kunduzini berdi Alloh taolo. Endi kunduzida ham tahajjudga o'xshash nafl ibodatlarni yoki kechasida o'qiladigan Qur'on qiroatlari va zikrlarni kunduzi qilishingiz mumkin. Alloh taolo kecha va kunduzni bandasiga zikr qilishi uchun, eslatma olish uchun, shukr qilish uchun berishidan maqsadi shu. Inson bundan foydalanishi kerak deb tafsir qilgan ekanlar.